Assalomu alaykum. Hammaga xayrli tong. Yangi kun muborak bo'lsin. Bugun men sizlarga Jaloliddin Rumiy hazratlarining Qalb ko'zingni och kitobidan ayrim bandlarni o'qib eshittiraman. Qalb ko'zingni och kitobidan axloq go'zalligi parchasi. Hazrat Muso cho'ponlik qilayotganida suruvdan bir qo'y qochdi. Hazrat Muso yugurib uni quvlay boshladi. Charoqlarni yechdi, oyoqlarining tagi shishdi, qag'ardi. Kechgacha qo'yni qidirdi. Qo'y ham ko'zdan yo'qoldi. Keyinroq qo'y ham charchadi. Hazrat Muso uni ushlab oldi. Mehr bilan qo'yning boshini siladi. Onasidek erkaladi. Zarracha jahl qilmadi. G'azablanmadi. Faqatgina mehr ko'rsatdi. Ko'zlaridan yoshlar oqdi. Menga-ku rahming kelmadi, o'zingga nega jabr qilding, dedi. Shu lahzada Alloh malaklariga dedi. Payg'ambarlik Hazrat Musoga yarashadi. Hazrat Muso shunday marhamat qildi. Hamma payg'ambarlar bolaligi yoki yoshligida cho'ponlik qilgan. Cho'ponlik qilib sinovdan o'tmasdan Alloh uni yo'lboshchi qilmaydi. Hukmdorlar insonga cho'ponlik qilar ekanlar, Allohning amriga itoat etmoqlari shart. Suruvni boshqarayotganda Hazrat Muso singari muloyim, xushfe'l bo'lishi va tadbir bilan ish yuritishi lozim. Shunday yo'l tutsa, Alloh unga oyning tepasida yuksakliklar saltanatida ruhiy cho'ponlik beradi. Payg'ambarlarni ham bunday cho'ponlikdan qutqargan ularga pokiza, solih bandalarga cho'ponlik qilishni buyurgandir. Xalq go'zalligini Jaloliddin Rumiy hazratlari shunday ta'riflagan ekanlar. Yoqqan bo'lsa, layklarni ayamang.